Assalomu alaykum. Xudo xolasa mana. Qurram ishimiz bitdi. Taylari xon taxta bo'ladi. Xudo xolasa bunisini mana yog'ochdan qilib berdik. O'ta go'zal chiqdi. Qaranglar. O'ta boshqacha chiqdi-yu. Uyga kirsam mana shu lov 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 yonadigan bo'lyapti-yu. Qaranglar turishini. O'ta boshqachada. Bu ishimiz 16 talik. Mana. O'ta boshqacha chiqdi. Mana. Voy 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 voy. Bunisini guli nari tarafda, shuning uchun bu tarafdan ham olib qo'yapmiz. Lekin guli nariyada. Mana. O'ta go'zal. Ana guli. Oldi-yu orqa bir xil. Xudo xolasa o'ta chiroyli chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, sog' bo'lasizlar.